Assalomu alaykum aziz vatandoshlar akalar. Metro Kuzminka 7-chi vihtdan 50 metr uzoqlikda akalar, o'zimizni aviakassamiz, yangi aviakassamiz ochildi. Arzon biletlarimiz bor akalar. Moskvadan Toshkentga hamda boshqa joyga, har xil joylarga uchadigan akalarimiz bo'lsa, arzon biletlarni taklif qilamiz akalar. Hozir mana aviakassamizga yaqinlashyapmiz inshaalloh. O'zingizlar nomerlarni ham ko'rib o'tasizlar, bemalol behijolat. İşonchli aviakassamiz aziz hamyurtlar. Bemalol behijolat tabrashatsa qilaverasizlar. Muhimi metrodan 50 metr. Qulayliklari bor akalar. Mana inshaalloh aviakassamizga ham kirib keldik. Akalar, bemalol behijolat tabrashatsa qilinglar. Moskvadan hamda O'zbekistondan uchadigan kukalarimiz ham hozirda mana faqat rossiyskiy nomerlarimiz WhatsApp, Telegram. Obrashatsa qilaverasizlar, bemalol behijolat. Musofir 24 aviakassamiz inshaalloh mana ishga tushdi, boshladi. Aziz hamyurtlar, bemalol behijolat obrashatsa qilishinglar mumkin. Metro Kuzminka manzilimiz 7-chi vihd. Nomer telefonlarimiz akalar mana 896-0071-17. İkinci raqamimiz 968-027-70-07 akalar, obrashatsa qilishinglar mumkin, bemalol behijolat. İnşallah sizler için arzon hamda qulay biletlarni qilib tayyorlab beramiz.